Xo'p, hurmatli obunachilar, albatta Farg'ona mashina bozoridamiz. Damazlar ratidamiz. Bugun juda ham sensatsiya bo'lyapti. Chunki faqat arzon mashinalar chiqyapti. Ya'ni 2500, 2700, 3200, ya'ni 4000, 7000 gacha bo'lgan damazlar syomka qildik. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Faqatgina variantga mashina syomka qilingan. Kimga kerak bo'lsa, qo'ng'iroq qilsalaring, ya'ni telefon nomerlarini yozmayapmiz. Sababi har bittasini mashinalarda, lekin o'rtoqlar har bitta mashinaning nomerini aytib o'tkazyapmiz. O'sha nomerlarga aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Variantga so'raganlarga variantga, barterga so'raganlarga barterga, naqd pulga so'raganlarga naqd pulga ham bor. 3700 dollargacha, 2700 dollargacha mashina bor. Mana shu Damas avtomobillari. Biz videolarni boshladik o'rtoqlar. Like bosish o'zlaringga havola. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Akalar, ukalar, opalar, singillar, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Rossiyaning istalgan shahrlariga ota-onalarimizni, yaqinlarimizni sizlarga rahmatni bog'layman degan jigarlar uchun elektronli naborlarimiz, elektronli ustoz jaynamozlarimiz hamda shunaqa chiroyli sizlar xohlagan rangingizda naborlarni tayyorlaganmiz. Plus bunga qo'shimcha Kaba maketi tushirilgan naborimizni ham tayyorlaganmiz. O'zbekiston, Tojikiston farqi yo'q, qayerdan bir zakaz beradigan bo'lsangiz, inshaalloh shunaqa bir naborlarni yetkazib berish xizmatimizni yo'lga qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aloqaga chiqish uchun faqatgina Telegram nomerlarimizni pastga yozib qoldiramiz. Telegramdan bog'lansangizlar, inshaalloh shunaqa bir chiroyli naborlarni oila a'zolaringizga yetkazib, ko'ngil ko'tarib, albatta bir duo sinovida sherakat qilamiz. Musofir yurtlarda, Rossiya, Koreya farqi yo'q, qayerdan bo'lsa ham, albatta zakazlarni qabul qilib, yetkazib beramiz inshaalloh. Hammalarga omad, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xo'p, Damazlar ratiga yetib keldik. Albatta Farg'ona mashina bozoridan 2004-yilda ishlab chiqarilgan Damaz birlardan. Motor qilinganmi aka? Ha, motor. Kraska, udar kaltak nimasi bor aka? Albatta kraskasi bor, undan udar yo'q. Strashniy emas aka, ha? Magnitofonlar ishlaydi. Mana pollik nima qilib bo'lgan? Endi abzatini qilinadi, ya'ni. Tayyorlab qo'yiladi mana. Uncha qo'llarigacha. Albatta minaman deganlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Akamiz kelishtiradi narxini. Atinela bo'ldi ku dedi. Buni pollari. Chizilgan joyi yo'q, lekin zanglab qopti. Damaz minaman deganlarga mana tayyor Damaz avtomobillari. Kraskalar bor ekan ishlarda. Ayna sotsalar. Bir tane bor. Qaysi kanal aka bu? Kanalmi? Afsona TV aka. Afsona TV aka. Bu orqaga yozib qo'ygan aka. Nech bo'l endi? 4000 dan o'tib beramiz aka. 4 dan o'tib beramiz. Qancha ko'rdi aka bozorda? 3600 ga beraman. Ha, 3600 ni ko'rdi. Bozor oxiri. Berasmi? Qo'shilish kerakmi 3600 ga? Yo'qdan. Siz chot beramiz. 3600 ga qo'shadi xullas, ha. Telefon nomeringiz 97lik. 97lik. 482. 482. Xotiringizda sizlar qancha dollarlaring bor? 70? 77 66. 77 66 ga aloqaga chiqishaveradi, ha? Ha, o'g'il bola. Kim? Gap yo'q. YouTube, ha. Hop. 2000 2000-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Damaz avtomobili, ya'ni Damaz birlarda. Mana etiga nima qildi bu? Ko'zini ko'kartirish qo'yibdi buni. Kraska. Balonlar yaxshi ekan, ha? Qoraytirib qo'yibsiz balonlar, chiroyli qilib. Ishlab xizmat qilibdi. Endi sotamiz endi aka. Chixollar qoplangan mana. Holatlari bari bo'ldi. Motor qilinganmi aka? Teshib qo'yibdi buni. Motor. Motor qilingan. Qo'yilgan hozir. Motor kalka qilingan, mosta ovozi yo'q. Mosta ovozi yo'q hozir. Mosta ham ovozi yo'q aka. 65 ta metani bor.
kaholatlar. Ne iş buluyor indi bu? 3,5 kâma var. 3,5 min kâma var. Bozon nar kıldı mı? Kaç akıl işte? 3'ye 1,5. 3 min'e 1,5. Koşası yürüyordu ha? Ne olası? 3'ye 1,5 mi? Yok. Ben rast otu borakken de. Öğretteciyle çirgen joylar borakken. Çiğol bulduk. Ben çiğolun izop taşıydı. Şimdi olaylık adamı özü getirdi. Olar. Olarsa. 3 tip asla çıkış olarak gelişeceğiz. Telefon numar? 99. 99'lik? 97. 97. 50-21. 50-21 galaka çıkış olarak. Bu oldu ki. Qayerdagi mashina? Qo'chqorchilik. Qayer u? Quvasoy shahariniki. Bu oldu ki. Xo'p, bozor. Xo'p, bu ya'ni 035 Damazimizning nomerini boshqa talab etamiz. 90 nechilik? Qani? 97lik 415 66 77 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Bunisinikini adden etdik, bunisinikini. Nech pul bo'ldi? 3800 ga sotilibdi mana shu Damaz avtomobilimiz, o'rtoqlar. 2005 ha? 2005 yılda ishlab chiqarilgan. Damaz birlardan o'rtoqlar. Ko'pchilik so'rayapti, lekin arzonroq mashinalar iloji boricha syomka qilishga harakat qilyapmiz. Xo'p, chixol bo'lgan. Endi yundum bor, pullik tashlangan. Magnitofon ishlaydi aka, motor qilinganmi? Motorda chirasi bor. Ha, ozgina rasxoti bor motorda. Endi ishlagan avtomobil, rabochiy. Ozmoz albatta kratkasi bor. Ha, udar yo'q ha, strashni. Petnosi bor. Ha, petno bor. Muslar yaxshi aka, ovoz chiqmaydi ha? Bor aka. Ozgina ovoz bor. Mana. Kimga kerak bo'lsa albatta, rabochiy mashina so'raganlarga mana Damaz avtomobillari albatta. Arzonroq narxlarda. Strashni udari yo'q aka mashinada. Yo'q, yo'q. Xudo xolasi. Hamma joy-joyida yer metkalari turibdi joyida. Nech pul endi bu? 4200 kami bor. 4200 kami bor. Qanchan ko'rdi aka bozorda? 35 ko'rdim. 35 3500 ko'rdim. Berga yo'q. Ha, ozgina qo'shilsa davolasiz. Qancha qo'shilsa berib yuboramiz, ha? Telefon nomer? 99. 99 lik 432. 432 21. 21 51. 51 ga aloqa chiqish kerak. Mashina qayerdagi hozir? Qo'shtepan langa degan. Qo'shtepaniki, ha, xullas. Dokumentda muammo bo'lmaydi, Marg'ulon mashinasi. Bo'ldi, xohlasa aloqaga chiqishadi. Ozmoz yetmagan kutib beraveramizmi? Variantga ham kelishaveramizmi? Bari 2000 dollar puli borga kelishaveramiz, ha? Xo'p. 2000-yilda ishlab chiqarilgan Damaz birlar bugun xudo xohlasa faqat arzon mashinalardan chiqaramiz shekilli. Iloji boricha ko'rsatishga harakat qilamiz. Rabochiy bu ham. Motor qilinganmi? Motor qilingan. Motor qilingan. Pullik nomchi xol bari bor. Tepalarda ham bari bor ekan, ha? Qo'shimcha. Ha, orqasi. Qo'ymang. Ana, sambuferlar bor tepada. Pioner magnitofonlar, kolonkalar ham pioner albatta. Chixollar, nomlar pullik tashlab qo'yilgan. Chaklari. O'sha o'zlaring nomlaringdan? Ha. O'zlaring nomlaringdan. Holati. Afsona TV desiz chiqadi aka. Holatlari. Albatta kimga kerak bo'lsa, qiziq bo'lsa aloqaga chiqishaveradi. Nech pul so'rayapsiz endi? 3,5 ming dollar. Kami bor. Qancha qilishdi aka bozor? 2,5 mingga bermadim. 2,5 mingga bermadingiz. 2,5 mingga qo'shilsa yuradi. 2,5 mingga qo'shilsa yuradi. Varianti ham bormi? Faqat nahkam. Variant ham kelsa bo'ladi. Kelsa bo'ladi-a bir. 1,5 ming dollar puli borga. Shtroyga qo'yib ham beraveramiz, ha? Kelishilgan holatda. Telefon nomeringiz? 91. 91lik. 91lik 106. 20. Ha, 20.01 ga aloqaga chiqishaveradi, xudo xohlasa. Qayerdagi mashina aka? Joray, Oltiariqda. Oltiariqda mashinasi. O'zingiz olib chiqdingizmi uni? Ha, akam.
Bo'ldi aka, xo'p, bozoringiz bersin. Pul ham bor ekan mana. Yili 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Albatta Damas avtomobili. Kraska qanaqa aka? 50% kraska. Ha, 50% kraska. Shunga bo'lgan. Shunga bo'lgan. 405 ming yurgan magnitofon ishlaydi. Chexollar bo'lgan. Pollik lindomlar qilingan, ha? Shunga bo'lgan. Shunga bo'lgan ekan. Mosta ozgina ovoz bor xolos. Ha, mosta ovoz bor ozgina. Kira qilinmagan? Kira qilinmagan. Bola tishga minilgan. O'zlaring mingansizlar, ha? 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobili. Kiraga chiqmagan ekan bu. O'zini ishiga mingan ekan. Qolsinlar. Qaching kelaman. Hammamizga kerak bo'lgan do'kon, ya'ni kalodis ishlab chiqaradigan sexga yetib keldik. Albatta cheklanmagan miqdorda ham zakaz qilishingiz mumkin. Kimga kerak bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Ishonarli hamda hamyonbop, eng asosiysi arzon narxlarda sotiladi. Zudlik bilan bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Xohlagan turdagi, ya'ni razmerdagilar bor. Masalan, kichkinasidan so'rashingiz mumkin, katakonadan so'rashingiz mumkin. Hamma razmerlardan bor. Eng asosiysi dastavkasi bor i oborib ko'ylab o'rnashtirib berishi ham shuni ichida. Albatta qo'ng'iroq qilinglar, Afsona TV'dan chiqdim. Bu. Damaslar qatorida. 513 nomer. Yo, men beri tomonda hali la bo'la turadi-ku. O'shandir yaxshi. Neç pulinda ki? Antena 5 ton veramiz. 5000 dollar soruyapsiz, kami bor. Kelishtiramiz, ha? Kelishtiramiz aka, ma'qul kelib qolsa kelishtiramiz. Varianti bormi? Yo'q, variantlari yo'q. Faqat naqdmi? Naqd. Ha, bir 3000 puli borga. Kelishilgan holatda. 3000 puli borga kelishiladi, bank ham qilib beradi. Bank ham qilib beraveradi. 13 aka yili. Telefon nomer? Hop. Eti nomerda? 90. 90lik. Aga 5 ta o'tib beraman. 838. 31. 44 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz kerak. Mashina qayerdiki? Qo'rg'on tepani mashinasi. Hozircha rasvoti yo'q, xudo xolasa. Mosta aybi yo'qmi mana? Bo'ldi aka, xo'p, bozoringiz bo'lsa. 2011-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Damas avtomobili. Balonlarni ko'ryapsizlar, shiroki balonlar. Bu 13 maka balon. 13 balonda ekan, chexol holatlari. Chexollar yangilangan mana. İçi yu taşı polliye geçe hıppı ilgen bana. Bu yollar ya mutluşunda. 92.000 yürgen elbette. Magnetik onları bor. Bir tane bor. Mana. Albatta qiziq bo'lsa aloqaga chaqirasizlar. Chexollargacha bo'lgan toza mashina. So'raymiz kraskasi qanaqa ekan. Kraska qanaqa ekan bunda? Kraska. Kraska atmadida. 10% kraskasi bor. Qolgan joyi yaxshi. Nech pul so'rayapsiz? 5,5 tushib beramiz. 5,5 dan tushib beramiz. Variant bormi aka? Yo'q. Qancha 2,5 ming dollar puli borga? 5 oyga qo'yib bera olamizmi? Yo'q, 5 oyga. Bankdan olamiz. Ha, Cheres bank. Necha oyga olsa olaveradi, necha yilga bo'lsa. Bo'l, telefon nomeringiz?
Abi halim 90'lı 530. 90'lık 530. Net 67.00. 67.00 rakamı ya. Qo'ng'iroqli orasida qayerdagi mashina aka? Tashlaq. Tashlaqdi mashinasi xudo xolasa. Kraska bo'lib, udar bo'lib kaltaygan joylari? Yo'q, faqat 10% ha aka. Ustlashdi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Aka yaxshimisiz? 2016-yilda ishlab chiqarilgan yana bitta Damas avtomobil albatta. Ha, buni ham sizlarga to'liqroq qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Chexol holati. O'zini chexol deb aytsiz, chexol qilingan, ilnom qilingan albatta. Magnitofoni bor, 348 ming yurgan. Barlari bor. Tepalari ham yaxshi, ha? Shilingan joylari yo'q. Orqalari ham polni chexol qilingan ekan. Tayyorlanmagan boshlaydi. Nima qilingan? Tayyorlanmagan? Tayyorlangan yo'q. Ha, tayyorlanmagan, ha? Nechtali bu? Bir tane aka? 65 talimi? 65 talimi. Meka nima bo'lgan? Tekiz qo'ygan, ha? Buni o'zingiz qo'yib olsak kela. Yaqin olay. Bu holat. Nech pul endi aka bu? 6300'dan tushib beramiz. 6300 dollardan tushib beramiz, kami bor. Qancha qilishdi aka? 5800 ni ko'rgan, berganingiz yo'q. Qo'shilsa yuradi. Telefon nomeringiz? 99'lik 936 1917. Motorda, mosta, korobkada rasxot yo'q, tanaqa mashina. Qayerdaki? A? Mosta. Oz-moz ovoz bor, ha? Qayerdaki mashina? Avvalda mashinasi. Avvalda mashinasi. Bo'ldi aka, xudo xolasa aloqaga chiqishadi, kelishilgan holatda sotiladi, xudo xolasa. Bo'ldi aka. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Albatta Damas avtomobili. Kraska qanaqa aka? Toza. Toza, shunga bo'lgan ekan, ha? Elektropaketlar. Ne? 210 ming yurgan ekan, magnitofonlar bor, bari bor. Chexol. Lindon pollik qilingan albatta. Sizning nomingiz nima aka? Mashina. Ni poli. Mashina o'zingiz nomingiz nima aka? Yo'q, yo'q. O'z nomingizda bo'lsa. Qancha so'rayapsiz aka? 55 dan tushib beraman. 5500 dan tushib beramiz, kami bor. Qancha qilishdi? 52. 52 qilishdi, berganingiz qo'shilsa yuradi. Variant bormi? 2,5 ming puli borga variant qilib beramiz, ha. Telefon nomeringiz? 90'lik. 849. 0998. 0998'ga aloqaga chiqaradi. Qayerdagi mashina aka? Rishton. Rishton mashinasi, xudo xolasa. Metani bor. Metani. Udar bo'lib kaltaygan joylari yo'q. Hozir. Bo'ldi aka. 5000. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilimiz. Bu yerda kraska bor xolasa. Moskarovka yaxshi. Bo'ldi. Salon holati, chexollari bo'lgan, lindon bo'lgan. 359 ming yurgan mana. Magnitofoni bor. Minaman degan akalarimiz uchun 18-yil.
Neçə pul indi aka bu? Bunu nərx 6600-dən düşüb verəm. 6600-dən düşüb verəmsiz? Kəmi var? Kəmi var. Bazar nərx qıldım? Bazar nərx. Neçə pul qılışdı aka? 6200 qıldı. Bergəyiz yox, qoşasız yuradı. Variantı barmı? Variantdan qıb verə olar. Yarım pulğa çıxış olaram. $3000 pul var gə, Cheriz bank ham qıb verə olar da. Telefon nömrəyiz? Yana 5 də var. Ha, xohlasa yana var bundan. Serob 5 də. Kep ko'rib uyingizdan tanlab olib ketaveradi. Telefon nomeringiz bor? 91 lik 914 92 92 raqamiga aloqaga chiqarsizlar albatta. Xohlasalaring uyga borsalaring yana bundan tashqari yana 5 ta bor ekan. Ya'ni 5 ta Damas bor. Yil qanaqa endi ular? 18. Hammasi 18 ha? 19. Bo'ldi. Yaxshi mashinalar, toza mashinalar ha? Tozalari ham bor, kraskasi bor ham bor. Qayerda ko'zi bu aka? Oltari. Oltarida mashinasi.